Guliston Olimpiyeva Paralimpiya sportturlariga tayyorlash markazida stol tennisi bo'yicha Soliq qo'mitasi kubogi musobaqasining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilayotgan mazkur musobaqalarda stol tennisiga ishtiyoqi baland 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan havaskor sportchilar o'zaro bellashdilar. Musobaqaning ochilishida ishtirok etgan Sirdaryo viloyati hokimi, viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i yurtboshimiz boshchiligida aholi o'rtasida sportni yanada ommalashtirish, sog'lom turmush tarzini g'ibetish borasida olib borilayotgan ischil islohotlar xususida so'z yuritdi. Marosimda shuningdek Soliq qo'mitasi hamda stol tennisi federatsiyasi vakillari ishtirok etib, havaskor sportchilar orasidan professionallarni saralab olish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Ushbu musobaqani o'tkazishdan maqsad yoshlarimizni, mana shu kichik raketka ustalarini shu chekka-chekka hududlarda mahallalararo mana shu stol tennisiga bo'lgan qiziqishini yanada ham kuchaytirish, viloyat bosqichiga har bir tumanning g'oliblari kelib qatnashmoqda. Bu kabi musobaqalar Soliq qo'mitasi rahbariyati tomonidan har yili tashkil qilinish rejalashtirildi. O'ylaymanki, bu shu yoshlarimizga, shu kelajakda sportchilarimizni o'sishiga, chempionlarimiz ko'payishiga juda ham turtki bo'ladi. Yoz mavsumi davomida minglab o'g'il-qizlarni birlashtirgan musobaqada viloyatdagi mavjud 239 ta mahalladan 1300 nafardan ortiq havaskor tennischilar ishtirok etgan bo'lsa, bellashuvlarning viloyat bosqichida 66 nafar sportchi o'g'il-qiz 3 ta yosh toifasi bo'yicha bahslashdi. Bayut tumanidan 6 nafar ishtirokchi qatnashmoqda. 7 yoshdan 70 yoshgacha o'quvchilar, kattalar, havaskorlar ushbu musobaqada qatnashmoqda. Bugungi musobaqa juda ham qiziqarli o'tmoqda. 1-2 bosqichlardan o'tib, 3 bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritib, bu yerga keldik. Xudo xohlasa respublika bosqichiga yo'llanmani olib, u yerda Sirdaryo viloyati shonini himoya qilamiz. Mazkur sport musobaqasini o'tkazishdan maqsad mahalladagi aholining bo'sh vaqtlarini sportga jalb etish orqali salomatliklarini mustahkamlash va eng asosiysi stol tennisini xalq orasida yanada ommalashtirishdan iboratdir. Bellashuvning viloyat bosqichi ham hayajonlarga boy o'tdi. Ishtirokchilar birinchilik uchun astoydil bellashdilar. Guliston tumani jamoasidan o'ynayapman va bugungi musobaqada yaxshi o'ynab, sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritdik. Respublikada ham o'rin olishga harakat qilamiz. Bunaqa musobaqalar bizni do'stlashishimizga, sog'lom turmush tarzini kechirishimizga juda katta yordam beradi. Kun bo'yi davom etgan qizg'in va murosasiz bahslar yakuniga ko'ra qizlar o'rtasida O'g'iloy Azimjonova, Mehribon Abdurahim Xo'jayeva, Sarvinoz Rahimova, o'g'il bolalar o'rtasida Sardor Bo'riboyev, Murodilla Isoqulov hamda Shahriyor Po'latovlarga teng keladigan raqib topilmadi. G'olib va sovrindorlarga viloyat soliq boshqarmasining maxsus diplom, medal va qimmatbaho sovg'alari topshirildi. Ular endilikda musobaqaning respublika bosqichida Sirdaryo viloyati sharafini himoya qilishadi.